Yor topolmay qiynalamiz. Bo'ylarimiz yetib qoldi. Endi biz ham uylanamiz. Voy. Bismillahirrahmanirrahim. Yor topolmay qiynalamiz. Ya. Menda kulgichingiz bor ekan, ha? Buni olishga sal qiynalamiz. Marhamat qilib, mana shu sharikchani og'zingizga solib, lunjingizga chiqarib turing. Nima bu? Bumi? Bu haligi sartaroshlarning maxsus sharikchasi. Sharikchani olishadi, shunday chiqarib tursangiz taranglashadi. Sal olishga qiynalyapman-da. Mana. Ha? Buni yutolsam nima bo'ladi? Ha? Yutib yuborsam nima bo'ladi? Yutib olsangiz, chiqisi yo'q, ertaga olib kelib berasiz. Ko'plar shunday qiladi. Va mana shu sharikni ham 2 kun oldin bittasi yutib oldi, bugun olib kelib berdi. Nima? Farosat bormi? Yerga tushgan sharikchani endi qanaqa qilib odamlar og'ziga solaman?